Tefsirim Muyesser. Maide Suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Allah'ның bir ekanligini, Muhammed aleyhisselamның haq payg'ambar ekanligini ve biz peygamberlerimizge nazil qilgan oyatlarimizni yolg'on deganlarga kelsak, ana shular do'zax ahlidir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Ey iymon etganlar! Allah sizlarga halal qilgan pok yemek-ichmaklarni, ayollarga o'ylanishni o'zinglarga harom qilib olmanglar. Bunda qilsanglar, Allah bergan kengchilikni tarlashtirib olgan bo'lasizlar. Allah belgilgan chekdan oshmanglar. Chunki Allah chekdan oshquchilarni yoqtirmaydi. Ey mu'minlar! Allah sizlarga rizq qilib bergan halal, pok narsalardan yenglar. Allah'a buyurganlarını orundaş, tosqanlarını taşlaş bilen itaat qılыңlar. Çünkü sizlerinin Allah'a boğan imanınlar Allah'tan korkuşunlarını ve Allah'ın sizlerinin közü tutturduğanlıqını əstin çıkarmaslıqlarını təqazza qılıdı. Ey Müslümanlar! Allah sizlerini qasam qilishni maqsad qılmağan halda vallahi degangi o'xshash qasam sözünü etqininglar sabablik javobgarlikka tartmaydı. Lekin rasmiy qilgan qasaminglar uchun sizlarni javobgarlikka tortadi. Rasmiy qilgan qasamni buzsanglar, Allah buning gunohini o'zi buyurgan ba'zi ishlarni qilgan kishidan mag'firat qiladi. Masalan, oilanglardagilarga beradigan o'rta darajalik tomoq bilan 10 miskinni bir vaqt g'izolantirish yoki ularga bir qo'rdan kiyim berish va yoki bir qulni ozod qilish qatorliqlar. Ya'ni qasam qilib, qasmida turolmagan odam mushu 3 ishning birini qilish orqali qasamni buzganligining gunohidan qutuladi. Kimki bunda qilishga kuchi yetmasa, 3 kun roza tutishi lozim. Mana bu sizlar qasam qilib buzib etgan qasminglarning kaforatidir. Ey musulmonlar, qasminglarga rioya qilinglar. Ya'ni qasam qilmanglar. Agar qasam qilsanglar, uningga vafo qilinglar. Qasminglarni buzib etgan ahvolda yuqorqi 3 ishning birini qilib kaforat to'langlar. Allah sizlarni islomga hidoyat qilganligiga shukr qilsin deb dinning ahkomlarini bayon qilib bergandek, qasamning hukmini mo ana shundoq bayon qilib beradi. Ey Allohga, uning payg'ambariga iymon keltirgan va islom shariatiga amal qiladigan kishilar. Aroq ichish, qimor o'ynash, mushriklar iloh deb tikilib olgan narsalarga cho'qinish, pal o'qlari bilan pal selish qatorliqlarning hammasi shaytonning ishi, pasqini qiliqlardir. Jannatga kirishinglar uchun bu gunohlardan yiroq turinglar. Shayton sizlarga aroq ichish, qimor o'ynash qatorliq gunohlarni chiroyli ko'rsatish orqali oranglarda dushmanlik, o'chmanlik tug'dirmoqchi. Sizlarni mast qilib qo'yib, namozdan qimor bilan mashg'ul qilib qo'yib, Allohni yod etishdan to'smoqchi bo'ladi. Sizlar endi haroq bilan qimordan darhol yeninglar. Ey musulmonlar, barliq ishlaringlarda Allohga va Allohning payg'ambariga itoat qilinglar. Allah buyurganini qilib, to'sqanni tashlanglar. Allohdan qo'rqinglar. Uningga osiylik qilishdan hazar aylanglar. Agar sizlar Allohga itoat qilishdan bosh tortib, Allah to'sqan ishlarni qilishdan yonmasanglar, bilinglarki, elchimiz Muhammed aleyhisselamning mas'uliyati faqatla dinni tushunishlik qilib yetkazishdir. Haroq harom qilinishdan ilgari haroq ichgan kishilar agar haroq ichishni va barliq harom ishlarni tashlab iymon etsa va shu iymonining rostligini isbotlaydigan yaxshi amallarni qilsa, ondan haromdan davomli saqlanib, iymonida ching tursa ve Allah'ның ularning ko'zitib turayotganligini esidan chiqarmay, Allah'ni ko'rib turgandek amal qiladigan bo'lsa, ular ilgari haroq ichganligi sababli gunoh bo'lmaydi. Allah ketir qilib, ixlos bilan amal qilguvchilarni do'st tutadi. Ey Allohga, uning payg'ambariga iymon keltirgan va islom shariatiga amal qiladigan kishilar. Allah'ni ko'rmay turib qo'rqadiganlarni ayirish uchun Allah çokum sizlarni ihram bağlaqlıq çeğinlarda ovlaştın. Hatta qo'linglar va neyzanlar bilan osalli ovlig'ili bo'ladigan ovni ovlashdan ma'ni qilish orqali sinaydi.
Kimki bu bayondan keyin haddidan eshib, o'zi ihromda turib o'g'laydi ekan, u qattiq azobga tegishlik bo'ladi. Ey Allohga, Allohning payg'ambariga iymon keltirgan va islom shariatiga amal qiladigan kishilar. Sizlar hajga yoki umriga ihrom bog'lagan yoki haramning chegirasi ichida turgan cheg'inglarda quruqliq hayvonlarni o'ltirmanglar. Sizlardan kimki biror quruqliq hayvonini qasddan o'ltiradi ekan, buning jazosi adolatlik ikki kishining baholishi bilan to'ga, kala va qo'y qatorliq chorvalardan heliqi o'ltirilgan ovga tangdash keladigan birini Ka'baga elib berib bo'g'izlab, Makkaning peqirlariga tarqitib berishdir. Yoki uning qimmatiga oshliq setib elib, haramning peqirlaridan har bir peqirga bir sodin tarqitib berish yoki har bir peqirga beradigan oshliqning o'rniga bir kundan roza tutishdir. Allah bu jazoni yuqorqi qilmishining gunohini yuvish uchun farz qildi. İhramda turib quruqliq hayvonlarni o'ltirish harom qilinishdan ilgari o'ltirganlarning qilmishini Allah afu qildi. Kimki bu ishning harom qilinganligini bilib turib yana qilsa, u o'zini Allohning jazosiga tutgan bo'ladi. Allah kuchlikdir, podshohligida g'olibdir. Amriga osiylik qilg'uvchilarni xolisa jazolag'uchidir. Xolisa afu qilg'uchidir. Allah'ның işiga hech kim to'sqinlik qilolmaydi. Tafsirim muyassar. Bir guruhi o'lmalar nashrga tayyorlagan. Tarjima qilguvchi Muhammad Yusuf Muhammad Tursun. Muharrir Abdurrahim Davlat. Korrektor Abdulaziz Aqhun. 2020-yili yanvar 1-nashri. Teklimakan Uyg'ur nashriyoti tarafidan nashr qilingan. Mikrofon oldida İmran Abdug'ani Sadai. Bu asar avlod detallarida tarqitildi.